bersak, qani marhamatlilarni o'yindan bir ko'raylik. Olimjonga navbat. Xudo tomonidan deganim, o'zini qo'shiqchiman kelgan Mohiraxon degan singlimizni olib kelishgan ekan. Mohiraxon bitta qo'shiq bersa, Olimjon kelini chaqirsa, ukalarini chaqirsa, biz chiroyli o'ynab qo'shamiz. Qani Olimjon kel. Mohiraxonni ham chaqiringlar. Amadar ma'lum. Hadi boş. Assalomu alaykum. Qadamingizlarga avvalroq mana jiyanimizning bo'lgan kuni munosabatini o'ldirgan ekanmiz. Men bu jiyanimga uzoq umr, sog'-salomatlik Gül kabulga jahon milkida paydo ishq fariza Gül kabulga jahon milkida paydo ishq fariza Sabriyaning ishqi boshina kelib sada qulbana qariya Bilmem nasbat odami dina zanida ikisilar sharaf qalbingdan bir bakışla husnuma şeyda tilvat qilib beja Bilmem nasbat odami dina zanida ikisilar sharaf qalbingdan bir bakışla husnuma şeyda tilvat qilib beja Güzelim
Siz o'sha maosh yigit olarsa. Biz o'sha ustura olmasin, ha? Bitta odamni so'zga chaqirish qiyin. Hammasi ham so'z omon. Hammasi ham o'yin usta. Yetamagan kampirim. Men bordim. Yo'si ikkita. Mandal akamni chaqiramiz hozir. Abror! Yo'si. Mana bitta boshqa degan. Abror! Qo'ydi topib qo'ydi Muhammadjon akamni. Murobit! Mirzohid bormi? Xudoyim umrini bersin. Rizqini bersin. Mana shu bizni do'stimiz o'rnida Mirobitjon, Mirzohidjonlar bizni do'stimiz o'rnida. Biz Nabijon deb bilamiz. Nabijon do'stimiz o'rnida ko'ramiz shu bolalarni. Og'umbeyni o'g'lini ham umrini rizqini bersin. Uylanganida ham, o'g'llarini uylaganda ham bizni to'yga aytsin. Akasini hurmat qilib, shularning qatorida mana akasining o'g'illari bir